Bu borada Ichki ishlar vazirligi tomonidan maxsus bajarilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Mamlakatimiz barcha viloyatlarida, tumanlarda, poytaxt markazlarida, mahallalarda, bayram tantanalari o'tadigan joylarda jamoat tartibini saqlash, aholining tinchligini, yo'l harakati va xavfsizlikni ta'minlash borasida soha xodimlari tomonidan tunu-kun navbatchilik tashkil etilgan. Ko'p qavatli uylar, korxona va tashkilot muassasalar, savdo va xizmat ko'rsatuvchi obyektlar o'rganib chiqildi. Patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bo'limi xodimlari tomonidan piyoda va avtopatrul yo'nalishida xizmat olib borilyapti. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'linmalari xodimlari tomonidan har bir xonadonda fuqarolarimizning pasport tartib qoidalariga amal qilishlari yana bir bor nazoratdan o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan hududlarda reydlar o'tkazilib, pirotexnika vositalarini noqonuniy sotish bilan bog'liq 908 ta holat aniqlandi. Huquqbuzarlardan 8 millionga yaqin pirotexnika vositalari musodara qilindi. 76 ta holatda fuqarolarga ma'muriy chora ko'rilib, 16 ta holatda esa jinoiy ish qo'zg'atildi. Qolgan holatlar bo'yicha materiallar sud va boshqa tegishli tashkilotlarga yuborildi. Bu boradagi profilaktik tadbirlar joylarda davom etayapti. Haftaning har payshanbasi jinoyatchilikning oldini olish profilaktika kuni deb e'lon qilinganligi profilaktika inspektorlar faoliyat samaradorligini oshirishda muhim o'rin tutadi. Aholi bilan o'tkazilayotgan ochiq muloqotlarda qilinayotgan ishlar, hamkorlikda bajarilishi zarur bo'lgan vazifalar bilan bir qatorda huquqbuzarlik va jinoyatchilik ahvoli o'rganib chiqilib, ko'plab muammolar o'z yechimini topayapti. Xodimlarning xizmatga tayyorgarligi, jangovar shayligi, kuch va vositalar ko'rikdan o'tkazilib, maxsus topshiriqlar berildi. Aziz hamyurtlarimiz, yangi yilni ko'ngildagidek kutib olishlari uchun ichki ishlar organlari xodimlari, boshqa huquq-tartibot idoralari vakillari qatori barcha chora-tadbirlarni belgilab qo'yganlar. Ishchi guruhlari tunu-kun faoliyat olib borishyapti. Bayram tantanalari o'tadigan ko'chalarda, xalq saylari vaqtida, sharoitdan kelib chiqqan holda transport vositalarining harakati cheklanishi yoki vaqtinchalik to'xtatilishi mumkin. Ko'rilayotgan bu chora-tadbirlardan maqsad yurtdoshlarimizning tinch va osoyishta hayotini ta'minlashdir.